Immunolux. Immunolux bu o'z nomi aytib turibdi, immunomodulyator. Majmuasi o'simlik konsentranti xavfli saraton hujayralarini yo'q qilishda yordam beradi. Immun tizimi faolligini yuqori darajada ko'tarib, onkologik kasallar bilan samarali kurashadi. SPID, ko'krak bezi, prostata bezi, yo'g'on ichak saratoni hamda barcha turdagi o'simtalarni xavfli turiga aylanishiga to'sqinlik qiladi. Antioksidant xususiyatiga ega. Erkin radikallar neytrallar ularni organizm to'qimalariga buzuvchi ta'siriga to'sqinlik qiladi, yallig'lanish jarayonlarini jadalligini pasaytiradi. Qon aylanishini yaxshilaydi, umumiy antidepressiv, immuno boshqaruvchi va sedativ ta'sir ko'rsatadi. Bu Immunoluxni biza tavsiya qilganimizda o'zi sxema bilan ichiladi. Ko'proq onkologik kasallarda va har xil surunkali og'ir bemorlarda biza buni tavsiya qilamiz. Mahsulot hammasi suyuq ko'rinishida. Bu ham xuddi shunaqa suyuqlik. Rangi yodga o'xshaydi. O'zi kichkinagina idishchada, mana shu korobkada ichida ikkita butilka bo'ladi.